Qaysi tomonlarga borasiz? Shuni ayting menga. Mitanga, Barrosga. Shu tomondan borasiz. Yaqinda ham Barrosda bo'ldim men anavda. Shu tomondan borasiz, ha? Bunday tomondan. Bir Hayitim Mardi degan bola bor. Biz bilan birga o'qigan. Shunikida mehmon bo'ldik, yaqinda bir. Aligimiz bo'ldi. Kursdoshlar bilan tadbir bo'ldi. Ha? Ukamiz bo'ladi. Yani Mardi aka deyman, menda bir 2 yosh katta u, 1 yosh, 2 yosh. Men bilan birga ishlashgan assimilyator edi. Ha. Men shu bugun Abidga Ishtifonda bir xuddi shu o'tirishda davom borda bugun. Komil degan bolaligida, Ishtifonda o'zida. Lekin men aytdim, bugun bora olmayman, men tog'ani Men fermamda turdim. Ha? Men fermamda turdim, men qo'limda ishlaydi. Ha. Kursdoshlar bizlar shu har zamonda uchrashib, hali suhbatlashtiramiz. Men bu yerda eng ko'p mana shu Qozoqvoy tog'am meni hozircha sog'lig'i yaxshi emas. Hozir Sirojning tog'amdan so'radim. Meni o'zim har zamonda kelib ko'rib, so'rashib turaman. Shu yotgan joyida ham. Bu yerda mana shu rahmatli Zayniddin bo'lam. Har qanday to'yimda, marakamda meni Ne'mat tog'am hamma vaqt borib, shu yerda bosh bo'lib, to'ylarni boshida turib, shu to'ylarni ochib, juda nima qilib turgan u kishilar. Endi Alloh rahmatiga olsin. Hoji bo'lamdi ham, mani Sadirlar bo'la ham hamma to'ylarimizda, narsalarimizga borib, shu yerda bosh bo'lib turib. Lekin siz endi bu hayit hozir meni Siroj tog'amga aytib turdim shu narsalarni. Tog'amning ahvoli yaxshimi? Yana bir kun kelaman deb o'zim kelib, har zamonda so'rab turaman-da. Bugungi to'yda ham eshitdik-ku. Uyqu bo'lmaydi-da, og'aynilar to'y qilsa, endi shunday ulug' odamlar to'y qiladi, uyqu bo'ladimi? Ha, yaxshi. Ha, Siroj tog'a. Moybuloqda birinchi to'yxonasini ochgan odam. Men ham katta odam ekanman. Rivojlantirganingda hammadan zo'r bo'lib ketadi. Unda rivojlantirmadida. Ya, bu kishini bitta qilgan xatosi hasharga beriverdi-da to'yxonani. Hasharga beriverdi. O'zidan chiqqanini o'ziga ishlatganingda ham bundan 2 barobar ziyat bo'ladi. Yana Shabada degan nomni qo'yuvdi. Ilgarigi Moybuloqda mavqeini tiklagan odam edi. Shabada qilib. Hali ham kech emas. Hali ham kech emas, agar harakat qilib meni keyin to'yxonani qaytadan ta'mirlash kerak uchun zamonaviy qilib, ha? O'zi zo'r bilimli bola, juda ham. Tajribasi yetarli. Tadbirkor, juda tadbirkor. Ha, inshaalloh tiklaydi.